100 ming so'm bilan boshlandi. Qani ko'tarildi yuqoriga. Piyoda maydonlarida qani ko'tarildi yuqoriga, birinchi marra yuqorisi. Qani mahkam bo'ring. Qani mahkam, mahkam, mahkam. Qani chiroying berma, chiroying berma, begilim qo'laq qani mahkam. Berma chiroyni qani mahkam bu. Qarang. Farruh polvon madari bersin. Birinchi marramizga yetishadi. Kattaqo'rg'on Jarboshdan Abdulla akamizni Merlin nomlari bilan Farruh polvon tashadi. Sobir polvon o'g'li Farruh polvon qara texnikada kelardik. Bir sarka, bir parko'rpa 100 ming so'mga Farruh polvon. Sobir polvonni farzandi tashadi. Omadari bersin. Qara ikkinchi marra sonlar texnikada jasur bo'ldi yana. Farruh! Farruh! Ana. Ikkinchi marra do'stlar. Assalomu alaykum, Alisher 24 YouTube kanali obunachilari. Bugun yangi otimiz sotuvda. Samarqand Kattaqo'rg'on. Qayerda Kattaqo'rg'on? Fayzkent mahallasida. Aka, assalomu alaykum, zo'rmisiz? Rahmat. Otimizni ma'lumotlarini bitta berib o'tib keting. Otimizni yoshi 9 ga o'tdi endi. Yuvosh. Ulog'i bor. Ulog'i bor, ha? 100% bor ulog'i. Bu bir olmish. Pulsda endi o'rtacha. Ha, nari beri. Yeb ichishi sog'liq yaxshi, to'rt oyog'i butun. Ha, oyoqlari ham qora tuyoq, quyma degandek. Tuyoqlari unda yana yo'q. Nuqsoni yo'q ichida. Kelib chiqishi qayer? Kelib chiqishi asli Jarvosh. Jarvosh. Uloqdagi videolar bor, tashlab beriladi, ha? Ha, videolar hammasi tashlab beramiz. Murojaat uchun nomer ayting desangiz. 99 nomerimiz. 311 34 24. Mana shu ekranlaringizga raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Xor polvon. Namoz polvon mahkam bo'lasan. Mahkam bu polvon, mahkam bu. Mahkam, mahkam, mahkam bu polvon. Mahkam bo'ling. Tashlang, halol. Halol. Farruh Jarvoshi. Farruhbek. Farruhbek halolladi, xudo xolasa Chopon servisga. Jarvoshi, Kattaqo'rg'on Jarvoshi, Farruhbek. Sobir polvon farzandi. Habibulla Boydi Merlin laqabli otida halollab ketdi. Sog' bo'lsin, omon bo'lsin. 17-marra to'yxona g'aznasidan, ya'ni kim? Muhammadjon, Maratbek, Humayunjon Azizbeklarning Xudo xolasa sarkasiga halollab kelasizlar. 17-marramiz. Sarka Xudo xolasa. Narxini necha pul deymiz? Narxini 4 ming deymiz, kelishamiz. 4000 dollar kelishiladi. Savdosi bor, kelib, otni ko'rib, savdolashsa, kelishtirib beriladi chiroyli qilib. Orqani polvon otlardan qorindor, qovurg'alik. Kelgan o'shani ham ustiga mana 1000 tanga 130 ming dollarliklar polvonlar. Polvon taga ko'tarilgan. Qani mahkam bu Farruh polvon, mahkam bu. Taga ko'tarilgan, qani mahkam, mahkam bu hisob. Farruh polvon. Jarvoshidan Farruh polvon. Habibulla akamizni Merlin nomlotlarida. Rahim bola farzandi Habibulla akaning Merlin nomlotlarida. Farruh polvon.